hayz nima degani umuman olganda ayol kishidan uch xil qon chiqadi birinchisi hayz ikkinchisi nifos uchinchisi istihoza. bu uch xil qon ya'ni hayz nifos va istihoza qoni faqat ayollarga xos bunda boshqa qonlar badanning turli joylaridan erkakdan ham ayoldan ham chiqishi mumkin -no hayz hayz deganda nima tushuniladi falonchi ayol hayzli deganda nima nazarda tutiladi hayz balog'atga yetgan ayolning bachadonidan chiquvchi haqiqiy yoki hukmiy qondir birinchi to'xtaladigan narsamiz hayzning bachadondan keladigan qon ekanidir bachadondan chiqmagan qon hayz deyilmaydi shuning uchun tarifda ayolning bachadonidan chiqadigan qon deb qaydlangan shuningdek balog'atga yetgan ayolning bachadonidan chiqadigan qon deb ayolning balog'atga yetgan bo'lishi ham shart qilingan qiz bola necha yoshida balog'atga yetadi mashhur qavulga ko'ra qiz bola to'qqiz yoshga yetganidan keyin qon ko'rsa hayz qoni bo'ladi ayol kishining balog'atga yetish alomati hayz qoni kelishidir